Xayr kun aziz dostlar, xabaringiz bor. 5-6 kundan beri hukumat rahbari Shavkat Mirziyoyevning iste'fosini va hukumatdagi amaldorlarning iste'fosini so'rab, men, ya'ni siyosiy muxolif Jahongir Otajonov bilan informatsion hujum ketyapti. Va albatta bu hujum mobaynida biz ham o'zimizni haq huquqimizni talab qilib, ya'ni hukumatni va prezidentini iste'fosini talab qilib jang qilyapmiz. Ular ham virtual tarzda bizga tahdidlar va takliflar bilan har xil haligi o'zlarini endi bular usta bo'lib ketishgan o'zlarini har xil yo'nalishlari bilan biz bilan yo kelishishga yo bizani bu ishni to'xtatishga jalb qila olmay kelishyapti. Endi kechagida 9 mart kuni oxirgi biz kelishishimiz mumkin bo'lgan shartni yozib yuborishdi. Sizlarga o'qib beraman. 9 mart mana. Buni hammasi yozib olingan. Zarurat bo'lganda, ma'ni yo tuhmat qotdi deganda men buni ko'rsatishim mumkin. Hurmatli Jahongir Otajonov Safarovich, siz siyosiy faoliyat yuritish asnosida davlat rahbariga asossiz tuhmatli bayonotlar berishni to'xtating. Ana, ko'rasizmi? Buni o'zi uchun menga nisbatan tuhmat, chunki men hech kimni tuhmat qilmadim. Men faqat Mirziyoyevni bu 5,5 yilda davlatni taraqqiyoti uchun hech qanday islohot qila olmagani va bundan keyin ham qila olmasligini aytib, bu vazifadan ketishini talab qildim. Bunga haqqim bor. Bu tuhmat emas. Men Mirziyoyev falonchi, Mirziyoyev pismadonchi degan joyim yo'q. Tuhmatni sila qilasizlar va bunga sila ustasizlar ya'ni. Davom etadi xat. Va tartibli siyosat yuriting. Tartibli deganda qo'g'irchoqlik nazarda tutilmaydi. Ya'ni menga buni 5-6 kundan beri har xil takliflar, shartlar aytayotishdi-da, ya'ni tartibli siyosatchi bo'lishim, ya'ni anunda vetodim. Ba'zi bir deputatlar bor, gapi avtopromdan bu yoqqa o'tmaydigan, o'shalarga o'xshagan tartibli qo'g'irchoq demokratiyani o'yna beradigan, ya'ni Yevropadan qarzni bemalol olish uchun demokratiya o'yna beradigan qo'g'irchoq bo'lishi kerak. Chuchvarani xom sanab sizlar bu gapingizga. Xalq va jamiyat uchun harakat qilish niyatingiz bo'lsa, bizni ikkinchi shartimiz shuki debdi. Fuqaro Abdullayev Abdulla Kenjayevichni bizga ishlashiga yoki sizga ishlashiga bizdan boshqa muxolifatlarga Telegram chat orqali ham yordam bermaslikka roziligini olib berasiz. Yoki siyosiy fikrlarni to'liq audio yoki video material qilib berasiz. Barcha tarmoqlardagi siyosiy bayonotlarni olib tashlaysiz va o'zingizni isloq qilganingizni va bundan keyin chinakam tartibli siyosat olib borishingizni ommaga efir orqali ma'lum qilasiz. Endi Abdullayev Abdulla Kenjayev bu Xazarasibda yashaydi. Muhammad degan joyda u meni ukam, aqlli juda ham bola, siyosiy aqlli bola. Va uni bizga ishlashiga yoki sizga ishlashiga, o'zim meni hozir o'ziga ishlashga chaqiryapti-da, men borib uni ularga ishlashiga yoki o'zimga ishlashimga gaplashishim kerak ekan. Men nima sizlarga vositachimanmi yo quloqmanmi? Abdullayev Abdulla Kenjayev o'zi bir shaxsdir ya'ni. Uni o'zi hal qiladi. Hukumatga ishlaydim yo hukumatga muxolif bo'lib ishlaydim yo men bilan ishlaydim. Men uni xo'jayin emasman. Men bir demokrat insonman. Birovning haq huquqini sizlarga o'xshab chegaralashga hattoki yerdagi prezident bo'lganimda haqqim yo'q. O'shaning uchun men uni na ovozini, na rejasini, na qaysidir muxolif bilan yo qaysidir muxolif partiya bilan yo qaysidir hukumat bilan ishlashi haqida gaplashishim mumkin emas. Men buni o'rtada turib kimnidir gapini kimgadir yetkazadigan men prezident bo'lmoqchiman aziz do'stlar. Sizlar maynotchilik qilasizlar shekilli. O'shaning uchun Abdullayev Abdulla Kenjayev bilan bu muammolarni o'zingizlar hal qilasizlar. Va uni ham hayotiga tahdid qilmanglar. Uni ham hayotiga tahdid qilayotganingizlar haqida hujjatlarimiz bor. Ya'ni virtual hujjatlarimiz. Keyin barcha tarmoqlardagi siyosiy bayonotlarni olib tashlaysiz. Ya'ni meni mani barcha tarmoqdagi siyosiy bayonotlarim olinmaydi. Buni olinishini shartini men sizlarga aytaman hali. Men sizlar bilan kelishishim mumkin, lekin shartlarini aytaman. Va hech qachon o'zimni isloq qilganligim haqida video yuklamayman, ya'ni sizlardan uzr so'ramayman, chunki men uzr so'rashlik ish qilmadim. Uzrni sizlar so'rashingiz kerak.
Birinchidan xalqdan haq-huquq 30 yildan beri poymol qilinayotganligi uchun, ikkinchidan muxolif siyosatchilarni va yo muxolif partiyalarni ro'yxatdan o'tkazmayotganligi uchun, har xil nohaqliklar bilan ularning haq-huquqini poymol qilayotganligi uchun o'zingizlar uzr so'rab chiqib, bizani shart-sharoitimizni umuman qarshilik qilishga haqqingiz yo'q. Qarshi chalib, karnet surnaylar bilan bizga borganimizda Adliya vazirligida kutib olishingiz kerak. Bu sizlarning vazifangiz xalq oldidagi burchingiz ya'ni. Shuning uchun sizlarga xalq pul to'layapti. O'shaning uchun men hech qachon ommaga efir ham chiqmayman. Va bu ishlarni qilsam ya'ni biz sizga 3 oydan keyin deyapti, ya'ni bularni aytgan hamma ish qilsam, menga 3 oydan keyin zarar yetkazilgan fuqarolardan zararlarimni qoplab berishar ekan. Endi meni zarar yetkazgan menga fuqarolar Alloh jazosini bersin, Alloh kifoya qilsin. Qismat bo'lsa bu dunyoda olaman, bo'lmasa qiyomatda o'g'raman, hech kim hech qaqib ketmaydi. Mo'sht men ertaga o'lib ketaman, kutib yotaman. Mani ko'chada million dollardan ko'p pulim bor o'g'limda. Bersa ham o'zini baxti, bermasa ham o'zini. Hani o'ziga yomon ya'ni o'zi biladi. Ya'ni mani siyosiy faoliyatimdagi inqirozlarimdan foydalanib o'rtada sirpanib yurgan bolalar bor. Men ular bilan gaplashmayman, bir tinga ham olmayman men u odamlar, unaqa odamlar. O'shaning uchun bemalol hozircha baxtli bo'lib turursin, kuni keladi hisobini olamiz. Yil so'ngiga borib partiya ochish harakatingizni ham ijobiy hal bo'lishiga yordam beramiz. Partiya ochish harakatiga sizlarni yordamingiz zaruratligimiz yo'q. Sizlar bunga qarshilik qilishga umuman haqqingiz yo'q. Sizlarni bu davlat ota bo'yilardan qolib ketmagan. Sizlar bo'shatib qo'yinglar o'rningizdan. Ya'ni o'sha gap Mirziyoyev siz Prezident olarak bu davlat taraqqiyoti uchun hech qanday islohot qila olganingiz yo'q va bundan keyin ham qila olmaysiz. Va bu mana yordamchilaringizga aytib qo'ying. Menga hattoki siz bilan uchrashishni ham taklif qilishdi. Men bilan men uniga ertaligiga ishonmayman, lekin men kelishishim mumkin muxolif siyosatchi olarak hukumat bilan bitta shart shu. Men ertadan boshlab o'zimni siyosiy partiyamni tuzishni boshlayman va bunga hech kim, hatto prezident ham bunga qarshilik qilishga haqqi bo'lmaydi. Va bu partiyani ochgandan keyin barcha boshqa muxolif siyosiy, masalan Qidir Nazarulloh Qulov partiyasini ham ochib berasizlar. Hech bo'lmasa shu ikkita partiya parlamentga kirib, men aytgan biz o'tirib, bu davlatni taraqqiyoti uchun to'g'ri siyosat yuritishni boshlaymiz yoki bu hukumatni iste'fosi uchun qonuniy tinchlik yo'li bilan harakatlanib boshlaymiz va bundan keyin biz demokratik saylovlar e'lon qilib, kim agar o'sha nechta partiya bo'lsa o'zini nomzodlarini ko'rsatadi va biz demokratik saylovlar orqali xalq saylagan prezident bilan yangi huquqiy davlat tuzishni boshlaymiz. Alloh sog'u salomat bo'lsin. Aziz do'stlar, bizani harakatimiz, proyektimiz davom etadi. Agarki bu siyosat bunaqa davom etaveradigan bo'lsa, Mirziyoyev va amaldagi hukumatdagi rahbar va amaldorlar iste'fo bersin. Buni har bittangiz yozib olib gapiringlar. Nimaga qo'rqasizlar? 10 teng gapirsang, 10 teng gapir. 20 teng gapirsang, 20 teng gapir. 200 teng gapir olsang, 200 teng gapir. 2000 teng gapir olsang, 2000 teng gapir. 20 ming teng gapir olsang 20 ming teng gapir. 200 ming teng gapirsang 200 ming teng gapir. 2 million teng gapir olsang 2 million teng gapir. 20 million teng gapir olsang duxing yetsa. Agar bu xalqqa, bu yurtga patriot bo'lsang 20 million teng gapir, hech bo'lmasa yuzingni ko'rsatmasang ham ovozing bilan gapir, chiqar internetga. Toki bu haq huquqing ham seni poymol bo'lmasin. Hech bo'lmasa gapirib qol bu dunyoda, gapirib. O'lsang o'l, gapirib qol. Shu xalq uchun, yurt uchun hech bo'lmasa gapir, o'zingni haqqing uchun. Prezident va amaldagi amaldor va rahbarlar hech qanaqa bu yurt islohoti uchun to'g'ri siyosat olib bora olmayapsiz va siz bu yerdan keting. Biz sizning yolg'onlaringizdan charchadik. 30 yildan beri biz hech narsaga erishmadik. Biz 21-chi asrda bu bir badavlat O'zbekistonni fuqarosi olarak baliqchilik va cho'ponchilik qilish niyatimiz yo'q. Biz o'qimoqchimiz. Bizning farzandlarimiz ham hozirgi kunda hech bo'lmasa o'sha Elon Musk o'xshagan dunyoni larzaga soladigan ilm va bilimga, uni guruhidagi barcha o'sha
olimu o'sha bilimdon insonlarga aylanishini xohlaymiz. Qachongacha biz Moskvada yo yana qayerdadir birovning xizmatini qilib baxtli bo'lib beramiz? Bizani haqqimizni berlaring. Bo'lmasam yig'ishtirlaring deb gapiringlar. Ey tavba qilib. Qana qo'rqoqsizlar sizlar-ey.